aziz obunachilar. Bugun mana Gulchambar mol bozoriga kelganmiz. Gulchambardagi mollar narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Iloji boricha. Bular nech puldan ekan aka? 12 dan. 12 milliondan. Nech puldan bermadingiz? 10,5 dan bermayapman. 10,5. Necha oylik bular? 6 oylik, to'g'ri, 6 oylik. 6 oylik. 10,5 dan bermayapti, 12 milliondan deyapti. Tonacha ikkalasi ham yaxshi ekan. Bu sotildimi aka? Necha pul bo'ldi? 9. 100 ekan. 100 ekan 9 million sotildi bu. Tonacha 8 million 900. 50 ekan. 50 ekan aka. 9. Olaman. Qaysi savdo bo'lyapti aka? Qaysi savdo bo'lyapti? 5 million 200 ming shu. O'zbekiston o'zimi? Bu o'zimi buni? Eldan chiqmadi. O'zimi bitsa. Ya aka biri ne? Eldan chiqmadi. Biri kishini bo'lchaka, biri. Eldan chiqmadi. Eldan 5 chiqmadi. million 200 ming mana shu buzoqchani so'rayapti. Chiqmadi melek. Barbarak. Ha biri ne aka? Barbarak. 50 qo'shdi. Barbarak. Men qo'shmayman dedim. Barbarak endi ulug'bek. Bor degan joyingizga barakani ayting. Ertalabdan men mehnat qildim, savdo qilyapman. Barbarak. 52 yari. 52 yari. 5 million 250 ming so'm. Ben 4 milyon beraman, bo'lammi? Akasiz. Bunda qilay. Yo, to'g'ri. Kelgan savdo qilyapsan. Aka bu necha pul ekan? Numarlar 90 qildi, chiqib endi. Baraka bersin. Aka biza qaytmaymiz da. 9 million 300. Bozorga bermabdi. Tonacha mana. So'ravonlar va maydaroq. Aka bu necha pul deyapsiz buni? 12 yarim? Necha pul bermaysiz? 12 deyapti, bermayman. 12 yarim deyapsiz, 12 millionga bermadingiz. Necha oylik bu? On ikki yarim deyapti, 12 millionga bermadi uchun novvoschani. Qancha savdo bo'lyapti aka? Aka? 50 kun qo'shib bersa chay bo'ladi. Ha. Mana birinchi kelinish ekan, mana ota bolaning qo'ydi. Necha yil so'rayapsiz aka? 12 million 200. 12 million 200 so'rayapti. Savdo bo'lyapti. Aka bular necha million deyapsiz? Necha million deyapsiz? Bittasimi? Unisichi? 9 million 200 so'rayapti. 14 million bunisini so'rayapti, 9 million 200 unisini so'rayapti. To'rt kurak ekan, hurmatli to'g'on.